Farzandlarimning otasi vafot etdilar. Qarindoshlarimdan biri kelib aytdi. Sizlar tariqatga amal qilgan holda Hazrati Mahmud Asad Joshon hazratlariga bay'at berishingiz kerak. U odam avliyodir, deyishdi. Qarshilik bildirgan edim. U kishi mening o'qigan namozlarim befoyda ekanligini aytdi. Tariqatning o'zi nima va nahotki iymonimizga va amallarimizga shu sabab nuqson yetsa? Dar haqiqat bu savol juda ko'p hozirgi kunda takrorlanayotgan savolni demak ifodasidir. Ko'pchilik kishilar mana shu savolni berishmoqda. Bunga asosan ba'zi bir o'zini tariqatda yurganligini da'vo qiluvchi qandaydir bir shayxga, ishonga qo'l berib, unga murid bo'lganligini boshqalardan fazilat ekanligini uni o'zidan ajratib turib, alohida bir yuqori imtiyozdagi musulmon sifatida yuzaga kelganligini da'vo qiluvchi savodi yo'q, johil bir kishilarni olib borayotgan gap-so'zlari, faoliyatlari orqasidan kelib chiqayotgan savoldir. Mantiqni qarang. Xo'p, Hazrati Mahmud As'ad Joshon hazratlariga bay'at qilmasa kishilarni o'qiyotgan namozi befoyda ekan. Mana shu oddiy bir haqiqatni olaylik. Mahmud As'ad Joshon degan hazratga bay'at qilmagan odamning o'qiyotgan namozi qabul emas, befoyda emish. Endi aql yuzasidan bu narsani bir solishtirib ko'raylik. Alhamdulillah, Allohning dinini o'rganib, namoz o'qishga o'tgan har bir kishi namozning hukmlarini biladilar. Namozning shartlari nima, farzlari nima, vojiblari nima, sunnatlari nima, mustahablari nima, hammasi bor. Ochiq-oydin turibdi. Mana yaqinda Hadis va hayot kitobining 5-chi juz'i ham nashr etildi, chiqdi. Shunda hammasi yozilgan. Nechta bo'lsa, har bir narsa farzi qancha, vojibi qancha, sunnati qancha, mustahabi qancha, odobi nechta, hammasi yozildi. Ana shu shar'iy hukmlarni, ko'rsatmalarni ichida na farzlarini, na vojiblarini, na sunnat, na mustahab, na odobda namozni o'tishi uchun shartlardan bittasi yoki farzlardan bittasi namozdagi vojiblardan, sunnatlardan, odoblardan, mustahablardan bittasi Mahmud As'ad Joshon hazratlariga bay'at berishdir degan joy yo'q. Shuningdek, namozni buzilishi to'g'risidagi, namozdagi makruh narsalar, namozdagi odobsizliklar ham qator sanalgan. Shularni biror yerida namozni buzadigan narsalardan biri Mahmud As'ad Joshon hazratlariga bay'at qilmaslikdir degan joy yo'q. Namozdagi beodobliklardan bittasi yoki makruh narsalardan bittasi Mahmud As'ad Joshon hazratlariga bay'at qilmaslik degan gap ham yo'q. Qandoq qilib endi o'sha odamga bay'at qilganligini da'vo qilayotgan, tariqatni da'vo qilayotgan, o'zini boshqalardan ustun sanayotgan nusxa sani namozing befoyda, qilgan ibodating o'tmaydi deydi. Bunga kim haq berdi? Bu gapni qayerdan olib aytyapti? Nima hujjati bor? Nima dalili bor? Bunga o'xshash besavodlar, johillar xalqimiz ichida, mo'min musulmonlar ichida ixtiloflar kelib chiqishiga, sirtashvish narsalarni paydo bo'lishiga, noqulay holatni yuzaga kelishiga, dinimiz, shariatimiz, ruhiy tarbiyamiz, tariqatimiz haqida har turli toifadagi kishilar haqida salbiy bir tushuncha, noto'g'ri bir holat kelib chiqishiga sabab bo'lmoqda. Bular mana shu o'zlarining johilliklari bilan mana shu tariqatga ham zarar yetkazyaptilar. O'zlari bay'at qilgan shayxlarga, ishonlarga, tariqat peshvolariga ham
zarar yetkizishyapti. O'zlariga ham zarar yetkizmoqdalar. Mahmud As'ad Joshan hazratlari degan shaxs turkiyalik bir olim kishi edilar. U kishi Turkiyadagi Darul Funun universitetlaridan birida dars berar edilar. Keyin turli sabablarga ko'ra Avstraliya degan yurtga ketib qolib, o'sha yerda yurgan kishi edilar. Bu kishi tariqatda bo'lgan, tariqat shayxlaridan bo'lgan Turkiyada. Turkiyada bu kishiga o'xshagan kishilar nihoyatda ko'p. Bu kishidan obro'li, bu kishidan muridlari ko'p shayxlar hozir ham bor. Ana shu, demak, Hazrati Mahmud As'ad Joshan degan kishilarning odamlari o'zlari O'zbekistonlarga kelib, ba'zi bir tushuntirish ishlari, kitoblar tarqatish ma'nolarida bo'lganda, O'zbekistonda ma'lum kishilar shu kishi bilan, demak, aloqa bog'lab, kishiga, demak, qo'l berib, mana shu bir holatlar bo'lgan. Endi bir necha yil bo'ldi, u kishi o'sha Avstraliya yurtida avtomobil halokatida bu dunyodan o'tdilar, vafot etdi. Tariqatning qaysi nuqtasini oladigan bo'lsangiz, qayerga qaraydigan bo'lsak, vafot etgan kishiga bay'at qilish yo'q. Bu tariqatni targ'ibot qilmoqchi bo'lgan johil, boshqalarni namozini namoz bo'lmaydi, befoyda ibodating o'tmaydi deyotgan johil o'zi tariqatni bilmaydi. Bir necha yil oldin o'tib ketgan kishiga bay'at qilish mumkin emasligini bilmaydi. O'liklarga hech vaqtida bay'at qilinmaydi axir. Mana shunday jaholat, mana shunday savodsizlik, islomdan yiroqlik, shariatni ham, tariqatni ham bilmasdan o'zini boshqalardan ustun qo'yish ma'nosi, ana shu ergashgan odamiga kurkurona ixlos qilish ma'nosi hammaga, avvalo o'sha johilni o'ziga, keyin ustozi shayxiga, keyin barcha mu'min musulmonlarga, dini diyonatlarga zarar yetkazadigan bir holatdir. Shuning uchun barcha mu'min musulmonlardan, aka-uka, opa-singillardan iltimos shuki, bunga o'xshagan jaholat to'la gaplarga ishonmanglar. Ularning gapidan shubhalarga tushmanglar. Alloh subhanahu va taoloning shariatida ko'rsatilganidek ixlos bilan, niyat bilan qilib borilayotgan barcha ibodatlarni qabul qiluvchi Allohning o'zi, Parvardigori olam albatta qabul qiladi. Bandalarni qilayotgan ibodatining qabul bo'lishi mana shu savolga sabab bo'lgan mazkur johillarni roziligi bilan bo'lmaydi. Qandaydir bir bandani, u banda kim bo'lishidan qat'iy nazar, tariqatni shayximi, zabardast olimmi, yana kimdir, demak, bandani ibodati uni roziligiga, bay'atiga qo'l berishiga shart qilib qo'yilmagan. Bu mutlaqo noto'g'ri narsa, islom ta'limotiga, tariqatga zid bir gapdir. Xo'p, tariqat o'zi nima? Va nahotki iymonimiz va amallarimizga shu sabab nuqson yetsa degan, demak, jumlalar bor yuqoridagi savolda. Tariqat o'zi, yana qaytarib aytamiz, bu avval ham aytilgan, islomdagi ruhiy tarbiyadir. Bu juda ham keng bir tushuncha bo'lib, ruhiy tarbiya o'sha ibodatlarni ado etishda qalbni qanday tutish, qalb pokligi, ixlosni to'g'ri yo'lga qo'yish va bir qancha, demak, ruhiy tarbiyani yo'llarini ko'rsatadigan bir tizim, ta'lim, tarbiya ma'nosidagi aytiladigan narsa. Ana shu narsa bo'lsa, kishida, demak, ixlos bo'lsa, kishida qalb pokligi bo'lsa, kishida, demak, ruhiy tarbiya olingan bo'lsa, o'shlar yo'lga qo'yilgan bo'lsa, demak, nihoyatda yaxshi narsa. Lekin qandaydir bir shayxga, u kim bo'lishidan qat'iy nazar, yoki shaxsga qo'l berish, unga murid bo'lish, uning roziligini topish iymon va e'tiqodni, taqvo ibodatni qabul bo'lishi uchun shart emas. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak bo'ladi.
Albatta bizda shu tasavvuf haqida, tariqat haqida xalq ommasiga tushuncha kam berilgan. Shuning oqibatida ko'pgina ko'ngilsizliklar kelib chiqmoqda. Urush janjallar borgan sari avj olib bormoqda. Ming afsuslar bo'lsin kim tariqat davosi, tariqat peshvoligini da'vo qiluvchi ba'zi bir zotlar, ba'zi bir kimsalar shariatdan bexabarligi oqibatida mana shu savolda kelganga o'xshash dini diyonatimizga, islom shariatiga xilof narsalar tarqalib bormoqda, kengayib bormoqda va buning oqibatida kelib chiqadigan salbiy natijalar ham buyilib bormoqda. Ana shu ma'noda demak biz ilmiy ravishda tushungan holda tariqat, tasavvuf kabi tushunchalarni bilishimiz, ulardan demak xulosa chiqarishimiz, undan foydalanishimiz, yo'lga qo'yishimiz kerak. Shu ma'noda kamina xodimingiz tasavvuf haqida tasavvur degan bir kitobni yozgan edim. Bu kitob chopga qilishga, nashr qilishga ruxsati bo'lgan. Hozir mana shu kitobni nashr qilish yuzasidan harakatlarni olib borib turibmiz. Sizlarning duolaringizdan umidvormiz. Alloh subhanahu va taolo boshqa kitoblarimiz qatorida bu kitobni ham o'quvchilarimiz qo'liga yetib borishni ta'minlagan bo'lsa, inshaalloh mana shu unga o'xshash noqulay holatlarga, tushunmay turgan savollarga javobni o'sha kitobdan topamiz. Alloh subhanahu va taolo hammamizni o'zi to'g'ri yo'lga boshlagan bo'lsin. Mana shu savolni sohibasi bo'lgan muhtarama din qardoshimizga va shu kishiga o'xshagan boshqa bir taraddudda turgan kishilarga aytadigan gapimiz shuki, siz to'g'ri yo'ldasiz, iymon e'tiqodingizni mahkam tuting, ibodatlaringizni yana ham ixlos bilan ado eting, ibodatlarni, taqvoni, amali solihni qabul qiluvchi Allohning o'zidir. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni, iymon e'tiqodimizni, taqvo ibodatimizni dargohida qabul aylagan bo'lsin va ularga beriladigan mukofotlarni ko'paytirib bersin.